Xo'p, do'stlar, biz ish jarayonidan boshlamoqchimiz videomizni. Mana ish jarayonini aka lazer apparatda kesishni boshlashdi. Mana bemalol ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bemalol, mana ko'rsalaring bo'laveradi. Lazer apparatimiz kesyapti. Xo'p, bu nima deydigan bo'lsalaring, bu котёл imizni размер iga hamma hammalarini chiroyli qilib kesib beradigan lazer apparatimiz bo'ladi. Undan tashqari гибка miz ham bor. Mana akamiz гибка da bukyapti. Mana bukilayotgan jarayonni bitta ko'rsatib bering. Shuni bitta ko'rsatib bering mana. Mana ko'rsalaring bo'laveradi mana. Mana oysimon qilib, chiroyli qilib bukib bergan. Mana yana ko'rsatib beramiz mana bukilayotgan jarayonini. Котёл imizni mahsulotlarini bukib, chiroyli qilib qilib berishyapti. Xo'p, bizda qo'lda kesilmaydi, болгарка malgarka ishlatilmaydi. Lazer apparat bilan гибка ishlatilinadi. Qolgan narsalari bitta buni narsasi сварка si полуавтомат i контачный da bo'ladi. Usta akalarimiz mana ishlayapti. O'sha jarayonni ham bitta olib beramiz. Hozir заготовка ishlarini olib borishyapti. Mana usta akamiz уже boshladi mana. Bu kitob sistema bo'ladi. Mana ko'rsatib, hamma yo'llarni tiniq qilib ko'rsatib beryapmiz. Undan tashqari mana испытание qilinadi. Bu narsa mana suv to'ldirib qo'yilgan. Bu narsa bir kun davomida turadi bu narsa mana. Bir kun davomida. Xo'p, bitta, ikkita, uchta, to'rtta и beshta. Beshta narsa ichki sistemalarni ham ko'rsatib berdik. Mana сварка larni ham ko'rsatib beryapmiz. Bemalol ko'rsalaring bo'laveradi. Kitob sistema bo'ladi. Xo'p, bunimizda mana утечка bor ekan, mana zanglagan joyini bitta ko'rsatib ber. Bunda утечка bor. Bu boshqatdan yana испытание bo'lib, boshqatdan akalarimizni qo'liga borib, boshqatdan сварка lari bo'ladi. Xo'p, испытания larni aytib o'tib ketdik. Undan tashqari ish jarayonimiz bitta, ikkita, uchta, to'rtta. To'rtta ishchimizni jarayoni mana tayyor bitayotgan holati. Tayyor bitayotgan holati. Kimga qiziq bo'lsa, xudo xohlasa, котёл larimiz cheklanmagan miqdorda bor. Aloqaga chiqsalaring, chiroyli qilib yetkazib beramiz. O'zimizni ukamiz ham mana заготовка qilishni boshlayapti. Eshiklarni, заготовка larni qilishni boshlayapti. Xo'p, do'stlar, sizlarga to'liq ma'lumot bergan umiddamiz. Xo'p, listlari uchli bo'ladi, ichki sistemasi ham uchli bo'ladi, tashqi sistemasi ham uchli bo'ladi. Qora российский lista bo'ladi. Сварка lari полуавтомат da bo'ladi. Undan tashqari mana bitgan holati tayyor mana. Xo'p, 150 kvadratli, 200 kvadratli, 300 kvadratligimiz bor. Bemalol pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsalaring, chiroyli qilib yetkazib beramiz.